Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah. Savol. Biz turgan joyda asr vaqti 14:45 da debdilar. Hanafi mazhabi bo'yicha esa 15:15 da ekan. Qaysi biriga amal qilaylik debdilar. Haqiqatda namoz vaqtlarida Hanafi mazhabi bilan qolgan jumhur ulamolar o'rtasida farq bor. Qolgan 3 mazhab qolgan aksar ulamolar mazhabida Hanafi mazhabiga teskari namoz vaqtlari. Farqlik. Nega desa, chunki dalil haqiqatdan aslida jumhur tomonda. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga namoz vaqtlarini Jabroil alayhissalom o'zlari kelib o'rgatib ketgan. Mana shu narsa muhimligi uchun. Bu hadis mashhur uzun hadis. Hozir bu yerga tegishlik joyiga qisqacha bir ishora qilaman. O'sha hadisda Jabroil alayhissalom peshinni vaqtini chiqishligini va asrni vaqtini kirishligini belgilab berganda, har bir narsaning soyasi o'zidan bir barobar ziyoda bo'lganda peshin vaqti chiqadida asr vaqti kiradi deb ketgan. Bir barobar ziyoda bo'lganda. Hadis sahih hadis. Asli soyadan tashqari bir barobar ziyoda bo'lganda peshin vaqti kiradi degan. Fay soyasidan tashqari. Ya'ni zavoldagi, qiyomdagi soyadan tashqari har bir narsaning soyasi bir barobar o'zidan ziyoda bo'ladi. Bu jumhur ulamolar mazhabida. Ana shunda peshin qazo bo'ladi-da, asr kiradi. Endi Hanafi mazhabida aytadiki, 2 barobar bo'lish kerak deydi. 2 barobar ziyoda bo'lish kerak deydi. Unga keltirgan zaif hadislari bor. Bu to'g'risida keltirgan hadislar 2ga bo'linadi. Qismun sahih va laysa bi sarih. Qismun sarih va laysa bi sahih. Ikki qismga bo'linadi. Bir qism borki, sahih hadislar keltiradi. Lekin undan bir dalil chiqmaydigan hadislar keltiradi. Sahih dalil, lekin dalil chiqmaydi. Ikkinchi qismdagi hadislari esa dalilu lekin zaif dalil. Shunaqa dalillar keltirishadi. Ikkalasi ham yaramaydi qisqasi, ya'ni. Hanafi mazhabi keltirgan bu dalillar. Shu dalillardan biri Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar abridu bizuhri, peshinni salqillatib o'qinglar deganlar. Peshinni salqillatib o'qinglar degandan ular dalil oladiki, peshinni salqillatish uchun ana shu soya 2 barobar bo'lish kerak deydi. Hadis sahih haqiqatan ham. Lekin 2 barobar degan joyi qani hadisda? Salqillatish uchun 2 barobar bo'lish kerak degan gap noto'g'ri bu. Yozgi kunlari masalan salqillatish uchun 2 barobar bo'lish shart emas. 1 barobar bo'lsa ham salqillab ketadi o'zi ancha. Shuning uchun mana keltirgan hadis sahih, lekin faqat ochiq dalil chiqmaydi undan. Ustiga mana ochiq hadis unga teskari bo'lib turgandan keyin. Mana yuqoridagi hadisda 1 barobarda o'tiribdi. Keyin bizda yana bir dalil olishlikda bir narsani tushunmaylik biz. Bu gaplar ko'pchilik o'ylayaptiki, shunaqa gaplarni men gapiraversam, bu meni gapim emas bu. Bitta men gapirayotganim yo'q bu gaplarni. U ulamolarda so'zlarini men faqat odamlarni boshini og'ritmaslik uchun uyini gapi bu buni gapi deyurmaymanda, odamlarga shu bor gapni shuni aytib qo'yaman. Mana shu narsa shu bo'ladi deb. Ulamolar aytishadi bu gapni. Men masalan Abu Hanifaga rad qilayotganim yo'q hozir. Ana shu jumhur ulamolar Abu Hanifaga rad qilgan, men emas. Men shuni go'yoki o'rtada yetkazib beruvchi bir odamman, xolos. Ana shu Abu Hanifaga rad qilganda yoki har qanaqangi bir toifaga yoki kimga bo'lishidan qat'i nazar rad qilganda bir narsani tushunib olishimiz kerak biz. Dalil olishda, ya'ni. Aynan mavzu uchun kelgan dalillar bo'ladi. Nassun deyiladi bu. Shu mavzuga nass deyiladi, ya'ni aynan shu mavzu uchun kelgan. Masalan, yuqoridagi hadis. Narsalarning soyasi bir barobar bo'lganda peshin qazo bo'lib asr kirgan bo'ladi degan Jabroil alayhissalomni namoz o'qib berganlik hadisi. Aynan shu namoz vaqti uchun kelganmi? Aynan shu namoz vaqti uchun kelgan. Buni nassun fil mas'ala deyiladi. Shu masalaga aynan hujjat shu. Bir dalillar bo'ladiki, aynan shu masala uchun kelmaydi, boshqa masala uchun kelgan bo'ladi, shundan kavlab dalil chiqarmoqchi bo'lishadi. Mana hozir yuqoridagi hadis. Ya'ni peshinni salqillatib o'qiladigan hadis. O'zi nima uchun kelyapti? Shuni aytaylik. O'zi hadis nima uchun kelyapti? Peshinni vaqtini belgilash uchun kelyaptimi yoki peshinni vaqtini salqillatibroq o'qishlik uchun kelyaptimi?
peşin namazın vaktin bilgiler şun kilitken yok. Çünkü namazı salkınlatıp bırak, insanlar ki meşakkat bulmasın deyip, salkınlatıp bırak, okuşlukke tergip kılıp kilitken. Bunu aynen şu meseleye nasıl değilim miydi? Bunu usul fikh ilmi de nasıl bilen zahir tezkere kigen de kayısı onları degen kayda bu işe amel kılınan. Nasıl bilen zahir yok ki ibaratun nasıl bilen işaratun nasıl değilinlerdi bu geplerde usul fikh okuyan adamlar düşünerdi. Yani aynen mavzu için kigen hadis bilen bir hadis tezkere kip kosa. O hadiste aynen şu mavzu gapirilgani yok. Başka mavzu gapirilyapti. Lekin şu bizde mavzuyumuzga işara ham çıkardı ki degendek bu turadı. Ucana işaratı nasıl değilinadı. Şu kaysi birbirge tezkere kip koyanı kaysini olinadı. Akıllı bir adam uzbiladi yok. Kaysini olinadı. Aynen şu mavzunu gapirgen narsani olinadı. Aynen şu namaz mavzusu hakkında gapirgen hadisi bana bir barbarda oturuptu. Şimdi biz şunu taşap başka mavzuda gapirilirken hadisten bir joydan kavlab chiqib shuni chiqarib olmaymiz bu. Mana hadis turganda. Shuning uchun jumhur ulamolarda mazhabi mana bu yerda ustun bo'ladi. Jumhur ulamolarda mazhabi deganimiz, ya'ni peshin vaqt qachon qazo bo'ladi, narsaning soyasi bir barobar bo'lganda. Sizni mana keltirgan vaqtingiz bo'yicha 14 va 45 ta debsiz. Hanafi mazhabi bo'yicha 15 va 15 ta debsiz. Ana shu 14 va 45 ta peshin qazo bo'lgan bo'ladi. Shuni siz o'qib bo'lgan bo'lishingiz kerak peshinni. Rajih qavlda shu. To'g'risi shu, ya'ni dalilga muvofiq shu. 14 45 dan keyin o'zi asr kirgan bo'ladi, undan keyin asrda o'qiyverasiz. Men bu yerda hozir ikki tomonni ham bir dalillarga ishora qilib qo'ydim xolos. Bunga o'xshagan dalillar ko'p. Ikkalasi ham lekin mana shunga o'xshagan dalillar keltirishadi. Quvvatlik tomon jumhurning so'zi. Vallohu a'lam.